Assalomu alaykum. Men kuni kecha yangi barpo qilgan bog'imni hech qanday sabablarsiz, hamma dokumentim mavjud bo'lib turib, tunda kelib turib buzib ketishganligi to'g'risida video murojaat yo'llagandim. Shu video murojaatimga javoban 3 tuman prokuraturasidan ijtimoiy tarmoqlarda 3likimiz 324 kanallarda rasmiy munosabat bildirishibdi. Bu rasmiy munosabatlar mutlaqo noto'g'ri. Noto'g'riligining sababi birinchidan, bular aytishgan fuqaro Odiljanov arizasiga asosan biz bu ishni ko'rib chiqdik deyishdi. Odiljanov o'zimni oshnam ekan. Men bun bilan suhbatlashganimda u hech qanaqa murojaatida meni ism familiyamni yozmaganligini, hudud bo'yicha u qishloq xo'jaligiga mo'ljallangan yerlarda uy-joy qurilganligini iddao qilib murojaat qilganini aytdi. U yozgan murojaati bilan men yerimni taalluqligi yo'q. Chunki men o'zimni qarorimga asosan o'zimni o'z balansimdagi bog'dorchilikka ajratilgan yerga bog' barpo qilganman. Hech qanaqa uy-joy qurmaganman, yo qurilish qilmaganman. U o'sha hududdagi boshqa yerlarni qishloq xo'jaligiga mo'ljallangan yerlarda uy-joy qo'yilganligi to'g'risida o'rgan berishini so'rab turib murojaat qilgan ekan. Lekin u ko'rsatgan yerlarni men yerim bilan buni arizasini yakunlab qo'yishyapti. Aslida u boshqalarni yerini murojaat qilib chiqqan. Odiljanov murojaatiga asosan meni davlat agentligidan chaqirishdi. Ularga dokumentlarimni taqdim qildim. Dokumentlarimni o'rganib chiqishdi. O'rganib chiqib, hamma dokumentlar mavjudligini ko'rib, lekin o'z vaqtida davlat ro'yxatidan o'tkazmaganligimga jarima so'b berishdi. 15 kun ichida to'lasangiz, o'sha chegirmasi bor deyishdi. Men 15 kun ichida to'lab, uni bartaraf qilib qo'ydim. Shuni murojaatiga javoban prokurorga bularni davlat kadastr agentligini, kadastr palatasi agentliklarini javoban xatini ham men topdim. Bu xatini ham sizlarga ilova qilaman. Ikkinchidan, o'rganishlarimiz natijasida tadbirkor emas ekan deyishibdi. Men tadbirkorligim to'g'risida guvohnomamni 2018 yili Chortoqdan registratsiyadan o'tgan Chortoq Sherali Fazil fermer xo'jaligi tadbirkorligimni ochganligim to'g'risida guvohnomamni taqdim qilaman. Men hozirgacha u yerda faoliyat yuritib kelyapganman. Tadbirkorman. Uchinchidan, bular noqonuniy fermerni yerida noqonuniyligini bilib turib bog' barpo qilib oldi deyishibdi. Qaysi bir nodon tadbirkor noqonuniyligini bilib turib pul mablag' xarajat qiladi? Beyda bir sutuq, ikki sutuq yo uch sutuq yer to'g'risida emas, gektarlab yer to'g'risida, millionlab xarajat to'g'risida gap ketyapti. Men o'zimga berilgan huquqiy hujjatlarga tayanib, o'z nomimdaligini bilib, davlat kadastrlaridan menga berilgan sanikida berilgan hujjatlarga tayanib, men bog' barpo qilganman. Hozirgacha kadastrim mavjud bo'lib kelib, mana bu video murojaatlarimda 3 tuman prokuroriga nisbatan yo'llagan murojaatlarimda 3 tuman prokurorini kadastr agentligiga beritgan bo'simi oqibatida kadastrlar palatasi meni hozirgacha mavjud bo'lgan kadastr hujjatimni Inola platformasidan o'chirib tashlashibdi. Hech qanday asossiz. Meni qarorimni noqonuniy deb topishibdi, lekin bu noqonuniylik to'g'risida hech qanday hali bir sudni qarori yo'q, yo hech qanday bir nima yo'q. Shunchaki prokuror bo'lsin bilan noqonuniy deb ijtimoiy tarmoqqa rasmiy munosabat deb bildirishibdi. Xullas, shu ijtimoiy tarmoqlarda berilgan rasmiy munosabatlar mutlaqo noto'g'ri. Men hujjatlarimga ishonaman. 100% hujjatlarim to'g'ri. Men qonun doirasidan chetga chiqmayman. Menga berilgan huquqiy tashkilotlarni hujjatga asoslanib, men barpo qilganman. Yana shuni ta'kidlab o'tishim kerakki, shu bo'g'imdan ko'chatlarni olib chiqib ketyapganda, bular ko'chatlarni kamxozga olib borib, hech qanaqa ko'chatga zarar yetkazmaymiz, ko'chatlarni ko'mib turamiz deyishgandi. Aksincha, ular ko'chatni shuni olib oftobga qo'yib qo'yishgan. Bu ko'chatlar hozir mana oftobda turib, o'zi ildizlari ko'karish darajasini yo'qotdi. Buni ko'klashiga hech kim garantiya bera olmaydi. 10 ming tubga yaqin ko'chat nobud bo'ldi, isrofgarchilik bo'ldi, uvol bo'ldi. Xullas, prokurorni og'zaki buyrug'i bilan shuncha isrofgarchilik, shuncha talon-torojlik bo'ldi. Mana qancha ko'chatlar nobud bo'ldi, isrof bo'ldi. Men qancha mablag'larga qo'ydim, mana qancha umrim qisqarganini o'zim bilaman. Kamiga o'zimni o'zi aybdor qilib
o'zimga ayblov ishi ochib qo'yishibdi. Bilmayman, bularni shaxsiy xusumati bormi? Prezidentimiz tadbirkorni rivojlantir, tadbirkorni ko'paytir, sharoit yarat ber, tadbirkorni kuchaytir, ishchi sonini ko'paytir deb siyosat yurg'izgan paytlarida bula tadbirkorni sindirish bilan o'g'ri. Mana meni hozir ustimdan o'zi jinoiy ish ochib qo'yishibdi. Shuncha men xarajatlarga ko'yganimga sabab yana kamiga aybdoran bo'lyapman. Bu prokurorimizni bosimlari bilan. Hozir meni barcha hujjatlarimni asossiz, noqonuniy deb topib, meni o'zimga ayblov ochib qo'yishyapti. Lekin meni qo'limda barcha hujjatlarim mavjud, hamma hujjatlarim bor, qonun doirasida. Men tekshirib olganman. Tegishli yerda javob berishga tayyorman. Bular o'zini oqlash maqsadida har qanday choralarni yo'llarini ko'rishyapti. Lekin men hech qanaqa eshitmadan qo'rqmayman. Men O'zbekistonda haqiqat borligiga, konstitutsiya borligiga ishonaman. Adolat albatta qaror topishiga ishonchim komil.